Kechqurun soat nechida ko'rdim? Molni 11lardan. 11larda ikkalasini keling, mollar ko'rsating. 100 million qildim, 100 million. Endi mana buni qarang, aka. Mana. 100 million 100 ming bo'pti, aka. Egasi nech pul dedi? 110 million dedilarmi? 100 million qilsam bitmaydi, aka. Biz yomon narx qilmadik, oyog'ida ham shunaqa narx qilib oldik. 100 million savdo qildik, aka. Hozir bozorga xarajatlari bilan 100 ming so'm. 100 ming so'm oshuvcha bo'libdi. Joyida 100 million qildim molni. Necha bir xarajat ketdi bozor kelgunicha? 400 ming so'm. O'shanda 99 Qadar million endi qadar, aka. Nasib degan. Alloh barakasini 700 mingga bersin. tushdi. Alloh barakasini bersin, aka. Joyida 100 million qildim, aka. Barakasini bersin. Shunaqa buqalar bo'lsa, Baraka. semiz, oru, tiru bahona qilmaymiz. Bosamiz, aka. Gazni bosamiz. 99lik kod bilan 321 11 raqamiga qo'ng'iroq qilinglar o'rtoqlar. Mana. Balandroq ham olaveramiz. Просто molni sal yog'liroq. Xudo xohlasa barakasini bersin. Olaveramiz, mol ajratmaymiz. Ana sirtli ichib ketadi, balo battar qilmaymiz. Molga narxiga qarab narx chiqarib, narxini chiqarib bermaymiz. Ketaveradi. Ketaveradi. Qani bu birinchi molimiz. Birinchi molimiz. 1 kilo go'sht hali ham 115 mingdan 115 ming. aksiya. Aksiya. Ko'kti, Ko'kcha, Oqtepa, Qaymoq bozori. Qaymoq bozoridan o'rtoqlar. I, mana bu yer bulari ham bor mana. Mana qarang, Angusni. Angus vashim limot bo'ldi. Aha. Barakasini bersin mana o'rtoqlar. Zo'ra? Zo'r vashim. 68 mingdan taroziga oldi. Mana 63 ming so'm. Mana. Bomdod namozidan keyin kelaveramiz, 1 kilo go'shtimiz 115 mingdan ketadi o'rtoqlar. Yog'i addeni yog'ini olaman desangiz 20 ming so'mdan bo'ladi. 99 852 70 77 raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Shukur aka, Odil aka. Kimni uyida Aha. boqib qo'ygan mana shunaqa sifatli moli bo'lsa, telefon nomerlarini qo'yib berasiz, borib olamiz Odil aka. Puli naqd, nasiya emas. Ketaveradi. Naqd, tarozini ustida. Xohlasa taroz, xohlasa oyog'i, xohlasa so'yib oladi. Aksiyaga qaysi birini qo'yamiz? Mana shu ikkitasi Odil aka. Aka Angusni go'shtini qo'yamiz. Bittani 2 kiloli anaqani o'ynab yuboramiz. Bo'ldi. Bo'ladimi? Angusni kilosini topganga Go'shtini? 2 kilo priz bor. 4 bo'lak go'shtini. 4 bo'lib go'shti. Yog'siz. Kilosini ham yetib ketaman 696 kilo. 696 kilo Angusni 4 bo'lak go'shtini ham qo'yamiz, a, go'shtga qarab O'ziga qo'yib beraman. Odil aka, qo'yib. qo'yamiz. Topganga 2 kilo Mana mana bularni ham olib qo'ying. 99 852 70 77 ga aloqaga chiqinglar. Assalomu alaykum. Bular nechi bilan bo'ldi aka? Bular 65 mingdan bo'ldi Odil aka, ikkitasi, ani 64 mingdan bo'ldi. Alloh barakasini bersin. 99lik 852 70 77. Boyagi 55 million qilgan molimiz 56 million 195 ming bo'ldi. Taroziga nechi kilo? 933 ta keldi. Nechi puldan bu aylan? 60 mingdan Galishda. 56 million 100 ming bo'ldi. Telefonga qo'yib qo'yasiz, uchalasini olib qo'ying. Hamma chempionlar o'zimizda bo'ladi, faqat. Aha. Chempion bo'ladi, chempionlar o'zimizda bo'ladi. 20 ta buqa bor Samarqandda. Masalan, aloqaga chiqsa olamizmi, olmaymizmi? Qaysi qaysi viloyatlardan olamiz? Olaveramiz aka, 1 milliardga ответ xudo xohlasa javob. Bemalol. Bosaveramiz aka. O'rtoqlar bemalol qo'ng'iroq qilinglar. Mana semiz buqayli bo'lsa, oluvchi haqdor inson turibdi mana 99lik 321 11 raqamiga aloqaga chiqamiz. Chempion buqalar kelibdi-yu. Sotildimi shu? Qancha bo'ldi? 66 mingdan. Assalomu alaykum. Uchtasi. Uchalasi necha tonna chiqdi? Oh, oh, oh. Qaysi rayonga ketadi? Qashqadaryo. O'rtoqlar, Qashqadaryoga mana sotildi 66 mingdan uchalasi bir joyga. Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari. Akalarim barakasini bersin. Xo'sh, bugungi sana 22-iyul haftani chorshanba kuni Buqa bozorida ikkita bir xil odamni ko'rsatib beraman. Mana odam Karimga o'xshayotganlar, bo'ylari balandligidan. Assalomu alaykum. Yoqsa layklarni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qolinglar. Aka qancha bo'ldi barakasi? 66 mingdan. Beskitga. Oh, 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 barakasini bersin. Kim oldi ekan buni? Otash. Otash akam oldilarmi? U Qibriydan. Mana, u akam. Taroziga keldik. Nech bilan bo'ldi? Qanchadan bo'ldi, ey jigar? 72 dan bo'pti bunisi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi siz? To'xtab turing. Bu mendan keyin. Shved nech bilan bo'ldi Shved aka? Oyog'ida 42 millionga olindi Shved. Tarozida necha kilo chiqardi? ...711 kilo. Zo'r olibsiz. Barakasini bersin. Qanchadan bo'ldi aka taroziga bunisi? 66. 66. 66 mingdan. Nariga 42 millionga olingan. 711 kilo oshdi. Aka zo'r olibsiz. Assalomu alaykum. Bunisi taroziga 66 mingdan bo'pti. O'rtoqlar, hozir boqmalarni ham ko'rsatib beramiz. Tarozidan bir pas olaylik. Shukur akamga ham gap yo'q. ...625 kilo chiqadi. 624 kilo, 66 mingdan baraka. Aka bunisi nechi bilan bo'ldi? 64 mingdan bizaga o'tdi bular. Qaysi biri? Hamma uchtasi bo'ldi. 64 mingdan. 64 mingdan. Barakasini bersin. O'rtoqlar 99lik 852 70 77 ga aloqaga chiqamiz. 530 533 kilo chiqdi. 64 mingdan baraka. Mana bunisi ikkinchisi. To'g'ri, Xudoga shukr. Ko'kchada, Ko'kcha Oqtepa Qayma bozorida aksiya davom etyapti o'rtoqlar. 99lik 852 70 77 ga aloqaga chiqaramiz. Mana shu buqa ham ushatga olindi. O'rtoqlar, 1 kilo go'sht 115 mingdan bo'lyapti. Juma aksiyada so'yiladi. Necha kilo, necha bilan bo'ladi? Zo'r, Xudoga shukr. Oh, oh. Dodam necha bilan bo'ldi u? 65 bo'ldi, 66 mi? 65 mingdan bo'ldi. Tog'amlarning. Bu necha kilo chiqyapti bu? 568 kilo. 568. Oldu, tor. Aka bunisi necha bilan bo'ldi? Sizdan bu ham? 65 ming. 65 mingdan bo'ldi baraka. 65 ming. 65 ming 470 469 kilo chiqdi do'stlar. Bunisi qanchadan bo'ldi taroziga? Bo'lmadi, Odil aka o'zimiz Aha. Bo'la, chiqarib ola, baraka topdi. Nechi bilan ko'rdingiz bo'lsa berarsiz, o'zizda bo'lsa. Yo'q, buni o'zim oldi. 60 Bo'la, mingdan. chiqarib olay. Hasan dodam, o'zlari zo'rg'a to'xtatib turadilar. Mana pul ko'tarib. Asablariga tegsangiz, bir pasda onasidan keladilar, tamom. Eng shirin so'zlari jim turing. 63 mingdan baraka. Hasan aka kimga bu? Tortay. Ey, og'ay chiqarib tur. Yana ozgina. Bo'ldi, qimirlatma. 63 ming. Kitob ko'ring. 704 kilo, 63 mingdan baraka. Bugun bozor chaqqon bo'ldi. Mohaliyle keldi-da. Ehtiyot bo'ling, ehtiyot bo'ling. Bu qanchadan bu tog'a? 60. 6 mingdan. Ehtiyot bo'ling, ani uchirib yuboradi. Qachoqlari bor ekan, ha? 66 mingdan. Taroziga 500 ustiga chiqsa kerak. Siz oldingizmi? Assalomu alaykum, hoji dada. 560 6 kilo. Karim nima bo'ldi? Mana shunaqa yog'li ham ketadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana shunaqa massajirlar ham ketaveradi. Go'zalligini qarang, bitta qarab qo'yavering. Ha. Mana shu ikkalasi. Qanchadan bo'ldi taroziga? 63 ming. 63 mingdan. Skidkasi bormi 5 kilodan 10 kilo? Yo'q, yo'q, skidka. Pulidan 500 ming. Ya skidka yo'q aka. Barakasini bersin. Do'stim 20 talik 30 taliklarga nima deymiz? Bosamiz ham? Sal yog'liroq ekanda, sal yog'liroqlarni olsam. Alloh barakasini bersin. 63 mingdan bo'pti do'stlar. Qochib turingsan. Ikkita. Necha yuz kilo chiqadi bu deysan? Qani bitta topib ko'rchi. Ikkalasi 1 tonna 600 kelib qoladi. Bittasini gapiraylik shu oqdan. Kuy suyiga 1 tonna 600. 820 ta? 850 ta chiqdi bo'ldi, man. Sizlardan ko'proq ko'ra qassob emasman. Ehtiyot bo'ling. Qolib ketdi-yu orqada. Nima bo'ldi bu? Havo ishirilgan ekan-ku. 786 ta. 786 kilo. Bu bir. Davomi bor. Qochib turinglar, akalar, iltimos, qochib turinglar. Men bunisi 2. Ehtiyot bo'lib turing. Hop, bir sekin. Ikkini ham bosib oling. Ikkalasini bir joyga o'rtoqlar 1 tonna 600 ko'rgan do'stlar. Yog'liroq, o'shaning uchun shunaqa narx. Ehtiyot bo'ling. 20 kilo past tepa ko'ribsanmi shunda? 803. 21 kiloga adashibsan. 21 kiloga. Boyagi necha kilo chiqdi? Hayda Qodir. Hayda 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 hayda. O'chir tizani. O'chir tizaniki. O'chir, o'chir. Bu necha puldan bo'ldi tog'a? Qanchadan bo'ldi? 65 mingdan. Rossiyskiy. Olamiz. 61. 561 kilo taroziga. 93 lik 696. Tarozi ko'ra olaylik. Tarozi nol, to'ppa to'g'ri. Hey. Yaxshi. Sizdanmi deyman? 510 kilo. Necha bilan bo'ldi? 66 dan bo'ldi. Do'stim yana nima bo'ldi? Mana shu akam mollarni savdo qilamiz boydan beri. Aha. Taroziga necha pul so'rayaptilar aka? Taroziga men shunda oyog'ida 55 million qo'ydim. Mana ko'rsatib qo'ying bor. 55 millionmi? Bittada ya? Mana shu akam boqqanlar, necha yil boqdingiz aka? 1,5 yil. Mana shunaqa galishtenlari ham bo'lsa bosaveramiz aka. Mol ajratmaymiz, molga qarab uraveramiz. 60 milliondan siylab beraman deyaptilar, oyog'ida 55 million qo'ydim. Mo'ljalingiz necha pul aka mo'ljal? Mo'ljalni aytaymi? Oh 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 oh. 55 million kichkina pul qo'ymadim, men ham qarsillatdim bittada. Mana shu akam boqqanlar avvalambor biza gapiramiz, u yoq deymiz-u, lekin mehnatini qilgan akam. Rahmat, aka, boqqaningizga. Sabzavotda taniydiganlar akamga like bosib qo'ysin. Sabzavotdan ham mahalla kuzatuvchilar bo'lsa like bosib qo'ysin. Akbar akamni tanisangiz kerak mahalla. Akbar akam nonla tashib yurardilar-yu. Sabzavot mahallada. Kirib kelganingizda Olib sotib olib kelmadilar, o'zlari boqqanlar. Bo'ldi, bitta ko'rsataylik mana Bitta bu o'rtoqlar. ko'rsating, aka. Masalan, 65 million kami bor, lekin 60 millionga bu sotaman Pulda deyapti. qo'ydi, aka. 55 million qo'ydi do'stim. Bo'shashyapti bu. 68 mingdan. Salom alaykum. 5 kitgan, 5 kilosi kitgan. Tozasiga. Bu bozor lekin oshibdi, o'rtoqlar. Bu bozor qimirlagan. Bu bozor qimirlagan. Keyingi bozor nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Bunisi nechi puldan bo'ldi? Oh, barakasini bersin aka. 68 mingdan. Hoy! Hoy! Berdim. 80 mingga yig'layapti, pulim yetmas. 821 kilo. 66 dan bo'ldi. ...569 kilo tushdi, 66 mingdan. Ey yo'ldosh aka, nechi pul bo'ldi taroziga? Ona bolami? 66 bo'pti. Barakasini bersin. Xitob buni. Xitob bo'ling. Do'stlar. Ha. 645 kilo 66 mingdan baraka. 645 Nechi pul bo'ldi shunda? 80 mingdan o'rtoqlar zotni ishlagan mana. 20 mingga olasiz, 10 mingga olasizmi zotdan keyin nimaga sotasiz? Xullas. Go'shtgami? 80 mingdan taroziga. Ey tog'a, taroziga nechi pul bo'ldi bu? 66 mingdan. Ha? 68. 66 danmi? 66 mingdan bo'ldi. Hosh aka nima aldayapsiz? Bu kim zo'rladimi sizni? Yo'q, sotdim. Sotdingizmi? Qanchadan bo'ldi? 66 dan a? Bu bozor qanaqadir sal oshganga o'xshayapti nazarimda. Boqmalari 250. Qani? Okadan boshlaymiz. Aka qancha so'rayapmiz? Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Charchamasdan necha pul so'rayapmiz? 32 kami bor. Bozorchi? Bermadingiz. Taroziga yo'q. 29 ga bermadim deyaptilar. Barakasini bersin, yoki yaxshi narsa ekan. Dalaniki yana bormi yo'q? Nomer qo'yamiz ham. Ketib qoladi. So'zingizni bersin. Barakasini bersin, yaxshi narsa ekan. Bozordan kelib olsanglar ham bo'ladi o'rtoqlar. Bozorni ko'rsatamiz. Boramiz, boqmalari ham bor mana. Boqma qatoriga olmaysan, boqma qatori olmaysan deysizlar. Boramiz boqma qatoriga. Do'stim, nechi pul so'rayapmiz? Sotildi, bu bilan bunisi. Ani sotildimi? Yo'q, bunisi bilan bunisi sotildi. Nechi pul bo'ldi? 30 million. Mana 2oldi mashina. Qaysi oy? Yetishgingiz. Mana shlapali, oq shlapali. Toyir! 61 million. Ikkalasi Ha, bu bilan mana bunisi 61 million bo'libdi o'rtoqlar. Qo'y, mana bunisiga nechi pul so'rayapmiz? Buni 34 million kam bor bunisiga. Bozorchi Bozor har xil 32, 32 yarim bunisiga. 90lik 940 78 23. qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Tog'a bunisiga nechi pul so'rayapsiz? Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Charchamasdan. Yeb ichishlariga garantiya bor. Voy vo. Har bozor qanaqa qilib yetkazib beradi chempionlarini? Ha? Barakasini bersin. Platina bozorga ham borsam shu akamni ko'raman. Orqalari ham zo'r. Mana. Shunaqalarni olsanglar, boqmalarini. Salom alaykum. Zo'r ekan mana bu. Puli olsangchi. Oyoqlari ham zo'r. Va buyursin. Bermaganingiz nechi pul bo'ldi? Xudo xohlasa 27,5 savdo bo'tib bermayman. 28 chiqsa sotaman. Ozgina. Ozgina chiqsa noyman. Aha. Xo'roz etgan. Oyoqlari ham baqqosdagi galishda emas bu. Yo'q, ey. Chisi. Ham o'sadi, ham toshini ham berasiz. Xudo xohlasa tonna bo'ladi. Nomer qo'yaveramiz hali, doda. Sotib beraman. Ketib qoladi. Barakasini bersin. Shu bo'ladi. Barakasini bersin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Yaxshi narsa ekan, a? Qattan topib kelasiz. Alloh barakasini bersin. Joy joyiga. Og'anim buqalarni Qaysi biri? Mana 10 ta. Olamiz, mana bu boylanganmi? 10 ta bizga. Do'stim, nechi pul so'rayapmiz? Arqonim bilan. Kami bor. Bozorchi nechi pul qildi? 23. Nima buni zoti? Bir 12 oy, 13 oylik bormi? Bor a? Buni ham go'shtdor mol. O'rtoqlar. Do'stim, nomer qo'yaveramizmi? Ayting nomeringizni. 95lik 081 44 01. Do'stim, yeb ichishga garantiya bor. Barakasini bersin. Yaxshi bola. Qaysari 10 talikmi? Nechi pul so'rashyapti? Qani o'rtog'ingiz? Qani toping? O'rtoqlar mana bir xil. Assalomu alaykum. Odilagi 10 ta. Nechi puldan so'rayapmiz? Ularni 28 so'ramiz, xudo ko'ramiz. Kami bor. Kami bor, Ayni yemga tashlaydigan payt keldi. Eti ko'chgan. Davri ketdi o'rtoqlar. 28 dan kami bor. 10 bosh, 5 ta ma'munisigacha ekan. Bozor nechi pul qildi bozor? 25, 28 shunaqa qilib, kattasi 30 olmadi. Quyi suyiga qachon? Quyi suyiga ham ketaveradi. Barakasini bersin, ukam tepib qo'yadi. Xudo tutib. Tepadi. Nechi nomer qo'yamiz aka? 98 98lik 305 305 70 70 09. 09. 25 dan 30 gacha so'ralyapti, kattalarini 28 dan ozgina xayr bor ekan. Qancha so'ra? Assalomu alaykum. 28. 28 kami bor. Bozor nima xohladi? 25,5 qilib berman. Ko'kko'zlar aldanmaydi. Ha? Ko'kko'zlar aldanmaydi. 25,5 qilib berman. 7 oylik bo'ldi endi. Endi siz ham olgansiz tirikchilikka. 25,5 millionga bermabdilar akamiz. Lekin reklamada chiqayotganda 1 million arzon gapiryaptilar hozir. Nomer qo'yaveramizmi? Ketib qoladi. Savdosi o'tiribdi. Barakasini bersin. Aka, bunga nechi pul so'rayapmiz? Assalomu alaykum. 24. 24. 24 kami bor. Bozorchi 21,5. O'rtoqlar, bozorimiz 21,5 million qilibdi mana. Yana bormi shulardan yo yo'qmi? Boyga nechi nomer qo'yamiz? Bular shart emas, pishib ko'zi. Ha. Sudingizni bersin aka, barakasini bersin. Qatorda yuribmiz a. Aka, qancha so'rayapmiz? Tushmaysiz, tushmaysiz. Yo, uraymi basharami? 25 kami bor. Bozorchi 23 bermadingiz. Haqiqiy rossiyskiy ishqibozlar. O'rtoqlar, maza qilasizlar, kim olsa ham. Yana bormi yo shuni o'zimi? Bor-a? Nechi nomer qo'yamiz aka? 99lik 638 20 02 20 02. O'rtoqlar, mana qora ola ishqibozlari. Boqma qatorida ham yuribmiz. Barakasini bersin. Aka, siz qancha so'rayapsiz? 30 million. Kami bor. Bor. Aka, shular bemalol yaxshi boqsa tonnani ustiga chiqadi aka. Bir yil, 1,5 yil anaqa yetaklasanglar. Katta sigir bolasimi nimana bu? Nemis. Bozor nechi pul qildi bozor? 25,5, 26, 25. 25, 25,5, 26 bermadingiz. Mo'ljal o'zi 28 dan siylaymizmi? 27,5 ekan mo'ljal. Zotga so'raganlar ham olsanglar maza qilasizlar. Orqalari to'g'ri burchi. Mana egalari. Nomer qo'yamiz ham. Ayting nomeringiz. 94 94lik 665 665 20 91. 20 91. Mana. Bozorga tepaga chiqdi. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Qani? Nech pul qilishdi yettasini? 25, 25. Hammasini bir joyda dovmi? Hammasini bir joyda. Qancha? Hammasini bering dovmi? Hammasini bir joyda, o'ntasini. 10tasini? O'ntasini bir joyda. Ular nima xohlayaptilar? 22 dan ham. 20 dan siylash iloji yo'qmi? 25 savdalashamiz. Ha, savdasi bormi? O'rtoqlar 20 dan bir joyi. Bozor o'zida ham bozor chaqqon bo'lib turibdi. Bozor ichida живой yuramiz. Tog'a, qancha ko'rdingiz? Assalomu alaykum. Nechi pul ko'rdingiz? 24 dan siylab beraman deyaptilar. Sizchi? 20 ni pastini ko'rdingizmi, ustini ko'rdingizmi? 22 yarim. Mo'ljalingiz nechi pul? 24 dan siylab beraman, 100 ming, 200 ming siylab beraman. Dodam ham past so'ramabdilar, o'rtanglarda bitta qadam. Yo, 23 ga turibdi bolalar. 23 ga berib turishibdi. Ertalab berib qo'ydim shuni 24 ga. Tirikchilik qilaman degan ukalarimiz ham olishsa tirikchiligiga yaxshi narsalar. Mana buni orqasi ham so'ragan. 23 ga berilmabdi. Tog'a, qizilga qancha so'rayapsiz? Kami bor. Bozorimiz nima xohladi? 25 japasi ko'rib qo'yibdi-da. Jamoasi 27 so'ra. To'g'rimi? Savdogarmi deyman-a? Savdogarmi savdo qilgan? Dehqoni ko'zini o'yib olay debdi-yu. Yaxshi narsa ekan lekin. Tushmadimi? Tushmadi. 25 yarim bermadi, savdasi nima, nima, nima deysiz? Bitta degani nechi pul so'rang? Yo'q, ha. Xudo barakasini bersin mana. Nomer qo'ymaymizmi? Barakasini bersin, so'raysiz bersin. Voy dodam, nechi pul so'rayapmiz kalmikka? Voy voy voy. Ha? Tushmadimi? Qancha narxi buni? Qancha ko'rdingiz? 22 million 700 ming bo'ldi. Nechi pul qildingiz? 22 million 700. 23 ga astoydil bermadim deyaptilar. 22 million 700 qildi. Narxini aytib qo'ying, o'tib ketaveramiz. 22 bozor nechi pul qildi? Shuni ayting. 19,5 qildi bozor. Nechi bilan so'rayapmiz? Kami bor. Odilboyga Serob, tezroq. Tegizroq. Oh, oh, oh. Shunisidan gapiring. Yana nechta bor shunaqadan? Yana 7 bor. Nechta bor? Yana Bozor qancha qildi? Bozor 30 qol. Mo'ljal nechi pul o'zi? 30 ustiga chiqsa sotamiz. Ha. Yettitasini ham. Ya ularni katta, ularni Kattami ular? Uni tarozga ilinadimi, ilinmaydimi? Tarozga ilinadimi, ilinmaydimi taroz? Ilinadimi? Kichkinasini, kichkinasini. 67, 68, 66 bo'ldi bugun bozor. 70, 71 ham tortildi. Parodiyasiga qarab bo'lyapti-da. Ularni hammasi almikol, smental shu. Ular o'rtoqlar fermadan olaman desanglar bitta ekzemplyar bor. Bu 33 dan kami bor, 30 ga bermadingiz. Nechi nomer qo'yamiz? 97lik. Tanadingizmi? Ko'rsataveramiz. O'rtoqlar ko'rinyaptimi sizlarga? Chorva qora mol biznes deb yozsanglar, chorvada nima degani bu? Chorvada har kun. Mana 21 ta ekan, yangi ochdingiz. O'tib obuna bo'lib подписка qilinglar. Nomeri ayting. 97lik. 97lik 718 718 25 15. 25 15. Hozir kanal sizniki. O'tib obuna bo'linglar o'rtoqlar, подписка olinglar, layklarni bosib qo'yinglar. Nima, nima deysiz? Barakasini bersin. 18,5 ga olibdilar xonasini. Nima deysiz bular? 63 qilishgan. Tushibdi. Bermadingiz. Manikidan baquvvat ekan. Men 31 dan olganimda 2-3 santimetr bo'yiga, toshiga ham baquvvat ekan aka. Bozorini bersin. Nechi nomer qo'yamiz? Ketib qoladi. 63 ga bermayaptilar akamizni. Bozorda. Gapi. Shu bilan boqmonani tugatamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar. Bozorga kelinglar, bozorda baraka. Oqsil yo'q. Yo'q bormi? Oqsil yo'q. Qancha bo'lyapti xunajon? 17 so'rayapti. 15 qilyaptilar. Sigir qilsa yaxshimi? Bo'ladi. 15 ta, 18 ta sut beradi. Birinchi qorin. Men ketdim. 15 ga xaridori bor ekan bozorda. Do'stim, bu nechi pul? Bu qayerga bu? Ona bozoringizni bersin. Savdoyingiz bersin. Salom. Bozor ichida yurimiz hozir. Xunachilik ikkovimiz o'rtoqlar. Salom alaykum. Aka, so'raysiz, charchamaysiz. Do'stim, nechi pul so'rayapmiz bularga? Bo'g'oz. Necha oylik bo'g'oz bunisi? 6 oylik. Narxi 4 oylik. Narxi nechi pul? 28. 28 kam bor. 4 oylik bo'g'oz ekan bunisi. Narigisichi? 2 oylik aniqmi? 2 oylik bo'g'oz aniq ekan. Salom. Bozor qancha qildi bozor? 49. Chupiga 24 ga 25 qildi, 49 ga berishmabdi. 2,5 oylik bo'g'oz, narigi 4 oylik bo'g'oz ekan. Do'stim, nechi nomer qo'yamiz? 93lik 574 174 20 34. Bozor shovqin. Uzr so'rayman. Aka, bunga nechi pul so'rayapmiz? 19 kami bor. Bunaqa ishqibozlar 19 kami bor. Qochib qolmaganmi buningiz? Kichkina hali yoshi. Bozorchi nechi pul qildi? Bermadingiz. Bir 15 ta berar, sigir qisishdi. Beradi. Nomer qo'yaveramiz ham. Ketib qoladi. Bozoringizni bersa aka. Salomat. Salomat bo'ling. Ha? Hop bo'ling. Hop. Aka, xunachilar nechi pul so'rayapmiz? 18 dan. Bozorchi uchalasini bir joyga nechi pul qildi? 14 dan bermadingiz. Yeb ichishlik garantiya bor. Nechi nomer qo'yamiz? 93lik 006 35 55. O'rtoqlar dehqonchilik. O'zlaridan olasizlar. 14 dan bermadilar. Mo'ljal nechi pul mo'ljal? 45 mi? Shunaqa atrofda. Dehqonchilikdan boqma xonasilarni olmaysan bozorga. Endi bundan keyin Xudo xolasa olamiz. Hoji doda nechi pul qo'yapsiz? Sir bo'lmasin. Ha. Boshqami? Bunga qancha so'rayapsiz? 18,5. Kami bor. 18,5 ekan. Bu nimani bolasi do'stim? Sigiri bolasi yo'q, galishkimi yo rossiyskiymi? Rossiyskiyni bolasi. Narxi qancha? 15, kami bor. Bozorchi, bozor nima xohladi? 14 million, 14 million 200 qilibdi bozor. Telefon nomer qo'yamizmi do'stim? 94lik 652 52 09. O'rtoqlar, qulog'im ham og'irlashib qo'yapti. Bozor juda shovqin. Ey hoji aka. Qancha so'rayapsiz? Assalomu alaykum. Qoravoyga nechi pul so'rayapmiz? 18 kami bor. Bunisigachi? 18. Ishoninglar, bularni so'na chayqan, so'nani o'zi o'ladi. Bozor nechi pul qildi Qoravoyga? Bermaganingiz. Nechi pul? 32 ga bermadingiz. 32 ga bermabdilar. Sifati yaxshi. 18 ta, 19 ta sut beradi Xudo xolasa. Aka, nomer qo'yaveramizmi? Ayting nomeringizni. 93lik 507 507 76 76 90. Aka, bu qochganmi, qochmaganmi? Yo'q, qochmagan. Kuylab turibdi, qochmagan deyaptilar. Qochmagunachi. So'rini olaman degan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqishingiz mumkin, dehqonchilik. Do'stim, shvedga nechi pul so'rayapmiz? Assalomu alaykum. Nima gap? 19 kami bor. Bozorimiz nima qildi? Bermadingiz. Bozor 17,5 qilibdi shved ishqibozlari. Bermabdilar. Yeyishi, ichishi, badani yaxshi, garantiyasi bor. Aka, nechi qo'yamiz? 94lik 93lik 524 52 58. Mol zo'r.